Nom chiqargan, ayniqsa Oltiariqni uzumlari dong'i ketgan butun dunyoga. Endi Farg'onaga kelib uzum yeb ketmasa uyat bo'lsa kerak. Ha, bu yerda sotdik. Sotma. Qanchasini Arzon sotdingiz? Sotyapti. 1 millionga sotdik, mana shu bolani nimasiga ushlab turibman o'shani. 1 million. Ha, qiynalsam, Bo'ldi. 2 million ketadi, dedi Bo'ldi. Qizim yo'l kirasiga. Bo'ldi. O'shanga ushlab. Endi sotmang, xo'p? Endi sotmang. Mana Xo'p. qo'lingizda hozir pul bor. Ajoyib, Bo'ldi, sog' xudo bo'lsin. Xohlasa sotmang. Man hozir sizni uzumingizni yeymanda, uzumingiz mazasiga baho beraman. Qanchalik uzum parvarish qilganingizni hozir bahosini qo'yamiz. Endi 1 balldan 5 ballgacha. Sizni ko'rib biz ibrat olamiz. Sizni ko'rib shukur qilishni o'rganamiz. Sog' bo'linglar. Bizani loyihamiz mana 8 oydan beri boshlangan bo'lsa, juda ko'p insonlarni, alhamdulillah, qalbiga taskin beryapti. Uzum qani? Hamisha kulib yuring. Alloh Uringanlar. Hech. Xo'p, endi qarang, onajon. Mana shu, albatta. Shu uzumingizni menga sotasiz. Maylimi? Xo'p. Sotasiz, faqat tekinga olmang. Hech kimga sotasiz. Man roziman, yo'q. Yo, ayting, ayting. Yo'q, man nima Qo'y, men o'zi yemayman. Sotsangiz yo'q. Sotasizmi? Ko'ngildan chiqargan. Bo'ldi, qo'ynimdan chiqarganim yo'q. Yemayman Ber. deganingiz uchun nima? Qo'ynimdan chiqarib, mana shu uzumingiz uchun 1000 dollar pul beraman. Mana. Rozimisiz? Joningiz sog' bo'lsin. Mani boshim osmonga yetsin. Duo qiling, onam. Rozimisiz? Dunyo tirguncha tiring. Bo'ldi, onam, yig'lamang. Bo'ldi, onajon. Hammasi yaxshi bo'ldi. Onam, bo'ldi. Bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ldi. Alloh siz bilan. Allohni boriga shukur, menga shukur. Alloh ne'matini bo'lardi. Sog' bo'linglar.